tasavvur qilinglar mayli ko'p tarix bir yil oldin sizlar shunday shundaymiedinlar hammamiz shunday edik hamma bilasizlarmi tanqid qilishni biladi uch yil oldin qanday edilarin sizlar qanday ommaviy axborot vositalari bilan munosabat odamlarga bo'lgan odamlarni sizlarga ishonishlaring prezidentning ommaviy axborot vositalari bilan muloqoti yigirma daqiqalar davom etdi unda davlat rahbari kambag'allikka qarshi kurashish aholini ish bilan ta'minlash shuningdek elektr energiyasidagi uzilishlar va yana boshqa boshqa masalalar haqida gapirdi tasavvur qilinglar shu elektr energiya yo'q gaz yo'q deganda sizlar ham qo'llaringga qalam olib hisoblanglarki uch yilni ichida bitta qishloqda bitta mahallada bitta rayonda bitta shaharda bitta viloyatda umumiy respublikada qancha tadbirkorlik subyekti ochildi qancha qurilish bo'ldi qancha uylar qurildi ularga ham qo'shimcha elektr energiya kerak gaz kerak lekin mana juda katta harakat qilyapmizki eng katta xatolarimizdan biriki mana shu energiyani balansini qilmaganmiz energiya resurslarni muloqot yakunida prezident shavkat mirziyoyev jurnalistlarni mamlakatdagi vaziyatni ommaga obyektiv tarzda ko'rsatishga o'tkir savollarni so'rashdan va ko'zga tashlanayotgan muammolar bo'yicha mas'ullarni tanqid qilishdan cho'chimaslikka chaqirdi tanqid qilinglar nimaga san shuni qilmayapsan nimaga savol bor topshiriq bor <laughs> nimaga qilmayapsizlar deb familiyasini rasmini olib chiqib bir ko'rsatinglar <laughs> <laughs> butun el bilsin bilasizlarmi u 3 ta 4 ta qarordan ham ko'proq ta'sir qiladi sizlarni kuchlaring kattae'tibor <laughs> bergangz uchun siza kattakon rahmat omon bo'ling man tadbirkorlikmhoir <laughs> yosh oila o'zim studentmanda osho' bo'ling yer <laughs> masalasi <laughs> bo'yicha <laughs> <laughs> murojaat qildim hokimiyatga rosaham ko'p murojaat qildimla cho'zishyapti yarim yildan beri cho'zyapi cho'ziyapdi jasurbek tadbirkorimiz hozir uchta to'rtta joyda taklifini berganmiz lekin o'li ootgan joyni ikki etajlisinglisini ham ish bilan ta'minlamoqh jasurga o'xshagan o'zi jasur ekan jasur bo'lmasa manaboa bo'larmidi mani o'rtog'im deb qilib berasan ho'p bo'ladi rahmat kattakon pasportlaringlarni keyin zaks qolib olamilar to'g'riodanu labidan tushdimi g'alati bo'ldi a tushdi lab No, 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 i am no, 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 no. not wanted to be in a i am not wanted to I'm a ichkaridagilar chiqib aka aa Ha, o'tib men o'tib ketay sobiq fond forum vasiylik kengashi raisi hibsdagi gulnora karimovanin farzandlari ham uni onasiga nisbatan turli bosimlar turli huquq buzilish holatlari kuzatilayotgan haqida fikr bildirib chiqdi imon karimova va bu haqda ombudsmanni fikri qanchalik bor va surishtiruv ishlari amalga oshirilyaptimi haqiqatdan ham hozirgi kunda gulnora karimovaning ahvoli uni farzandlari aytganda aytgandekmi albatta bu masala ombudsmanning ham diqqat e'tiborida bo'ldi va bugungi kunda bu borada biz o'sha o'rganganimizda hech qanday muammo yo'qligini va bu borada hech qanday asoslar yo'qligi to'g'risida demak biz ma'lumot oldik